Ammangiz bo'lgan xurmoni hurmat qilinglar debdilar. Ammangiz bo'lgan xurmoni hurmat qilinglar. Nima uchun amma deyaptilar buni payg'ambarimizlar? Chunki Hazrati Odam yaralgan loyning qolganidan ekib qo'yganlarda hurmat chiqqan ekan deydi. Inson tanasida nima modda bo'lsa, xurmoda ham shu modda topiladi, topilgan hozir. Shuning uchun xurmoni insonga umuman, aynan arabiy xurmoni umuman insonga zarari yo'q. Hech qachon uning zararini topolmaydilar. Faqatgina me'yordan oshib ketsa zarar bo'lishi mumkin hamma narsa. Zarari yo'q, insonga mos tushadi. Hatto boya aytdim, sahar kasalli borlar ham xurmoni bemalol yeya oladilar, sahari ko'tarilmaydi. Hadisda aytilyaptiki, matnda Hazrat Odam yaralgan loyning ortig'idan fazlasidan xurmo bino bo'ldi. U sizning ammangiz deyaptilar. Bu mavzu hadis.